Bolajonim, goho senga ko'p baqirsam hamki, bilib bilmay yomon so'zla chaqirsam hamki, to'polonu asablardan charchasam hamki, aslida seni juda yaxshi ko'raman. Urushamanu keyin qiynar vijdon azobi, nega unday qildim deb afsus qilaman. Uxlab qolganingda yuzingdan o'pib, boshingda parvona, halak bo'laman. Meni kechir, jon bolam, kechira olsang. Gohida alamimni sendan olaman. Keyin esa o'zimga beraman savol. Eh, o'zi men qanday onaman? Men seni urushmayman aslo yurakdan, dilimdanmas, tilimdan chiqar so'zlarim. Sen meni deb yig'laganingda, aslida yoshga to'lar mening ko'zlarim. Urushsa, xafa bo'lma onajoningdan. U seni sevadi ming ardoq bilan. Sho'x bo'lsang-da, bolajonim, kasal bo'lmagin. Charchasang ham baxtliman.